Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, ishonamanmisizlar. Bevosita efirni boshlab yubordik, xudo xohlasa. Boya ko'rsatib o'tganimdek, Qoraqalpog'iston Respublikasi tergov departamentidan chaqiriq xabari kelgan. Bu xabar o'sha gumondor sifatida kelgan. Menimcha bu xabar odatda o'sha mening o'zimni ishim bo'yicha bo'lsa kerak, ya'ni 244-5 bo'yicha kelgan odatda. Endi yana xudo biladi, yana nima masalada nima uchun kelganini aralashmang. Dushanba kuni borsak bilamiz, xudo yetsa. Qo'limizdan kelgancha xalqaro tashkilotga xabar qilib qo'ydik bu masalada. Chet eldagi do'stlarimizga nimalarga bir qator xabarlar yetkazib qo'ydik, xudo xolasi. Endi duo qilib turib, dushanba kuni eson-omon bor kel, tergov nima haqida bo'lishini. Tergovga yetarlicha tayyorgarligimni ko'rganman. Endi inshaalloh uni xudo xohlasa g'am yemasangizlar ham bo'ladi. Endi baribir hayotda bitta qonun bor, ya'ni yomon har doim yomon yomoniga tayyor tur. Shunda musibatlar oldida dovdiramaslik uchun har qachon vaziyatni yomoniga tayyor tur degan yeri bor. Xo'p, bu masala g'alati 1.5-2 oydan beri cho'zilib kelayotgan edi. Boya telefon qilib turib, pasportlarimni talab qilgan payt pasportlarimni qaytarib berishini aytishdi. Endi kutam, ko'ramiz nima holat bo'lishini, lekin bitta narsani aytmoqchi edim. Facebookda men tomosha qilayotgan do'stlarimizga odatda men qo'limdan kelgancha o'zim haq huquqlarim bo'yicha kurashdim, talab qildim. Bu kurash bu 2-3 yildan beri davom etayotgan kurash edi. To'g'risi, men boshida bilsangiz, Karimov payt MXX bilan olishdim, Karimov MXX tashkilotlari bilan, ugaloniklar bilan olishdim. Hozir esa Mirziyoyev davrida ugaloniklar bilan va bevosita hukumat o'zim olishyapman, ochig'ini aytganimizda. Bu menimcha Facebookdagi blogerlik xususiyatim va shuningdek Facebookda bir qator sayr ulamolarni tanqid qilganim va ularni yolg'on aqidalarini fosh qilganim va yana ateistlarni tanqid qilganim, ateistlarni tuzaganim va ularni jirganch odatdan aytib berganim tufayli, ya Alloh bilguvchi, baribir ham yetib keldik janoblar. Endi men nima demoqchiman? Ochig'i biz qo'limizdan kelgancha o'sha yozuvchi chizuvlar bilan nimalar bilan kurashishga harakat qilamiz. Payg'ambarimiz hadislari bor. Har qachon dushman bilan uchrashishni orzu qilmang, lekin dushman bilan uchrashdingizmi? Undan chekinmang degan. Iloji bo'lsa Allohdan afiyat qilib duo qilib turasiz va men ham duoda bo'lib turaman. Xo'p, endi meni chiqishimga murojaat qilishimning sababi bu, agar o'sha holat sodir bo'lib bular qonunga amal qilmasa va qonundagi barcha protsesslarga amal qilmasa, jinoyat protsessual kodekslarga amal qilmasa, endi oxirgi yo'l qolib, oxirgi yo'l qilish bo'ladi, kurash bo'ladi. Ya'ni qo'limizdan kelgancha ularga kuch bilan ham qarshilik ko'rsatamiz, to'g'risi. Va bu yerda meni hech qachon qiziqtirmaydi bularni qo'lida jon berishim, bermasligim, chunki payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam zolimga qo'lingan kelgancha kurash, degan qo'ling bilan va qalbing bilan kurash, lekin biz o'sha amallarni qilishga harakat qilamiz, qo'limiz bilan, tilimiz bilan va qalbimiz bilan kurashishga harakat qilamiz. Mabodo o'xshamay qolsa, u yog'iga haqiqatan ham kurash endi bu yog'iga jiddiy tus kela oladi. Endi aytishlaringiz mumkin, Almardonjon, seni kuching yo'q, ular kuchli va sen esa ojizsan degan gapni aytish ham mumkin. Endi bitta narsani aytmoqchiman, qo'limizdan kelgancha taqvo va ibodatda bo'lgan holda kurashamiz, taqvo va iymonda bo'lgan holda kurashamiz va Allohdan natijani Allohga qo'yamiz. Ya'ni bundanga aytganda mujohid, jihod qilguvchi shaxs qo'lidan kelgancha Alloh roziligi uchun kurashadi, uni quroli bormi yo'qmi va natijani Allohga topshiradi. Ya'ni qalblarni qo'rqinchga solguvchi ham Alloh, g'alabalarni berguvchi ham Alloh. Asosiysi bu yerda taqvo va iymon bo'lsa bas, chunki Muhammad sallallohu Umar roziyallohu anhu hazratlari bilsangiz, agar o'sha Erondagi Qodisiya jangida maktub yuborgan paytida gunohlardan taqvo qilingiz va sizlarni taqvoga chaqiraman, chunki sizlarning qo'shiq oldingizda birinchi barobar qonlik askarlar bor degan. Assalomu alaykum Kamil aka, yaxshimisiz? Salqar, yaxshimi? Shukr Alloh, o'zingiz. Shukr Alloh, shukr. Shukr hammas yaxshi. Ya'ni taqvo qilinglar va biz sizni kuchda va adadda, sonda yuqori bo'lgan qo'shin oldiga yuboryapmiz. Agar sizlar gunohda va
günahdan tiyilsangizlar va taqvoda bo'lsangizlar Alloh taolosi sizlarni qo'shin ustidan g'alabani ta'minlab beradi. Agar sizlar günohda bilan barobar va sherik bo'lsangizlar Alloh taolo ya'ni u qo'shinlar sizlardan tayyorgarlik son jihatdan va shavkat jihatdan ancha ustun degan. Endi men to'g'risi ochig'ini aytganimda mana niyatim ochig'i to'g'ridan to'g'ri qilgan, to'g'ridan to'g'ri qamalib ketish niyatim yo'q. Ularni jarimasiga ham kirish niyatim yo'q. Va ishni inshaalloh qo'limdan kelgancha sudgacha olib bormoqchi emasman. Qo'limdan kelgancha, kuch ishlataman qo'limdan kelgancha, xat yozaman qo'limdan kelgancha harakat qilaman, qo'limdan kelgan ish qilaman to'g'risini aytganda. Va o'shanda ham o'xshamasa, demakki u yerda eng oxirgi yo'l qon to'kish yo'li qoladi. Va shahid bo'lishlik yo'li qoladi. Endi ko'pchilik aytishi mumkin, Alimardonjon, sen masalan o'zing bola chaqangni o'yla, oilangni o'yla va boshqalarni o'yla deyishi mumkin. Men ularga aytaman, akajonlar, masalan Karim paytida shuncha odamlarni ko'rdim qamalib ketganini. Arzimagan namozlar uchun qamalib ketdi, nimalar uchun qamalib ketdi, qaltirab qoldi, nima qilib qoldi. Endi o'shaning uchun men to'g'risi ularni qo'liga tusha qo'ysam, keladi bir necha o'nlab yillar qamoqqa kirishimga va qamoqxonalarda beayov qiynoqlar va shuningdek orqangga dubinga tiqishlargacha boriladi. Lekin inshaalloh men u narsaga olib bormoqchi emasman. Qo'limdan kelgan darajada. Nima bo'lganda ham dushanba kuni ko'rishamiz. Inshaalloh u yog'iga kurash boshlanadi. Inshaalloh u yog'iga Allohning irodasi bilan qo'limizdan kelgan harakatni qilamiz. To'g'risini aytganda o'sha Facebookda yozgan narsam o'xshamasa qon to'kiladi. Eng avval o'zimizni qonimizni to'kamiz. Chunki bu yo'l eng yaxshi yo'l. Chunki bu yo'lda to'g'risini aytishim mumkin, masalan, yoshim 40 ga bordi, ochig'ini aytganman, 38 ga bor, 83 yilman. Yana 3 yildan keyin 3 yildan 40 ga kiraman. Shubhagacha yetarli gunohlar qildik. Bilmay harom qarish ishlar qildik. Ajab emas, o'sha shu oldimizdagi oyda kurashsak va shahid bo'lsak va Allohning amri irodasi bilan jannatga erishsak va jannatga kirsak, duoda bo'lib qolasizlar Alloh taoladan bizga shahidlikni berishlikni. Ochig'i men o'zimga o'zim qasd qilmoqchi emasman, o'zimni o'zim portlatmoqchi ham emasman. Lekin qo'limdan kelgan harakatimni qilaman Allohga tavakkal qilgan holda. Qalblarimni egasi Allohdir, qalblarga qo'rqinch solguvchi Allohdir va g'alabani berguvchi ham Allohdir, to'g'risini aytganda. Balkim shu bilan gunohlarimiz kechirilar, balkim shu bilan qabrda savol javoblar bo'lar, balkim shu bilan hisob kitob bo'lar, balkim o'sha bilan o'limni ko'rarmiz, qabrni ko'rarmiz, Munkar Nakir farishtalarini ko'rarmiz, Azroilni ko'rarmiz, o'sha Muddassir surasida va shuningdek Noziya surasida aytilgan rahmat va azob farishtalarini ko'rarmiz, balkim o'shanda qaysi qavmga loyiq ekanligimizni, kim ekanligimizni va jannatiy do'zaxiy ekanligimizni ko'ramiz. Balki bu jarayonni o'zimiz tezlashtirganimiz yaxshidir. Yana Alloh bilgisi bilaman, sizlar aytishingiz mumkindir. Ya'ni dushmanni orzu qilma, dushman uchrash orzu qilma deb. Lekin nima qilay? To'g'risi vaqtida chiqa olmadim, hijrat qila olmadim. Chunki menda bitta hadis ushlab turdi, shu ota-onaga xizmat qilish degan. Lekin u hadisni qanday ma'noda, qanday ekanligini va uni bilguvchi odamlar so'rashda menda imkoniyat bo'lmadi. Chunki internetda ulamolarga ishonch yo'q edi. Ko'pchilik bu masala javob bera olmasdi. Endi nima demoqchiman? Bu narsa bilan yana bitta gap aytmoqchiman sizlarga. Bittasi vafot etganda bittasi ko'rgan ekan. Shunda o'sha ulamolardan bittasi nimaga kulyapsan degan. Sen nima? U odam o'ldi. Xo'p, u odam birinchidan Azroilga jonini topshirdi. O'lishi bilan u o'zini jannatiy do'zaxiy ekanligini bildi. Haqiqatdan vafot qilgandan keyin ma'lum bo'ladi, rahmat farishtalar seni joning olami yo azob farishtalar. U narsa ma'lum bo'ldi. U narsa qabrda hisob-kitobdan qutuldi. U narsa do'zaxda qabrda jannat yoki do'zax ekanligini bil, sen o'sha narsani bildingmi deb so'rashlari mumkin. Balkim men o'sha yaqin oylar, yaqin kunlar ichida o'sha jarayonni tezlashtirmoqchidirman. Balkim men ular orqali kurashmoqchidirman yoki olishmoqchidirman, balki shu yo'lda harakat qilmoqchidirman. Nima bo'lganda ham o'limni ko'rsak zarar qilmaydi ochig'ini aytganda. Sababi shu paytgacha yashadik, yedik, ishdik. Qo'limizdan kelgancha kurashdik, qo'limizdan kelgan to'g'ri yo'l bilan harakat qildik. Lekin agar o'xshab qolsa, shu o'xshamasa xafa bo'lmaysizlar birodarlar. Chunki bu o'limni ham bir ko'raylik. Dunyoda bir o'lib ko'rmadik, to'g'risi.
o'lib ham ko'raylik. Chunki aytmoqchi bo'lganim, to'g'ri, shariatda inson o'zini hayotiga o'zi qasd qilsa bu og'ir gunoh. Lekin olishib bo'lsa bu haqiqiy mardlik bo'ladi. Chunki erkak kishi qurol ko'taradi. Erkak kishi jang qiladi, erkak kishi olishadi, erkak kishi xotindek uyda o'tirmaydi. Erkak kishi qo'rqib o'tirmaydi, masalan, ol kela ol qamaladi. Chunki men bu urushimiz 3-4 yildan beri davom etayotgan, 4 yildan beri 4 marta kelishdi ular mening oldimga ochiqini aytganda. 4 marta, 5 marta kelishdi. Har gal fitnalanib, har gal zo'rga qaqdim tiklab yana davom etib ketaverardim kurashni va yana o'shanga o'xshash holatlar bo'lardi. Endi shuning uchun endi bu kurashlarga nuqta qo'yadigan davr keldi, birodarlar. Bu kurashga nuqta qo'yadigan, yakun yasaydigan davr keldi. Inshaalloh bu xudo xohlasa keyingi oy bo'ladi va bu kurashga inshaalloh nuqta qo'yiladi. Yoki bo'lmasam, ular meni tinch qo'yadi yoki bo'lmasam men inshaalloh mardlarcha inshaalloh Allohdan duo qilgan holda, shahidlikni so'ragan holda, shahid holda bu dunyoni tark etarman. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. U yog'i endi kuzatib borasizlar. Chunki haqiqiy o'limni ko'radigan davr keldi. Haqiqiy o'lim bilan yuzma-yuz bo'ladigan davr keldi. Haqiqiy hisob kitobi Allohning huzuriga boradigan davrlarimiz keldi. Assalomu alaykum va rahmatulloh va barakotuh. Kechirasizlar, men shunaqa qaysar odamman. To'g'risi, qo'rqmasdan haqiqatni gapiraman, qo'rqmasdan ayamayman hech kimni. Beayov tanqid qilaman. Chunki bilasiz nima uchun men shu paytgacha beayov tanqid qildim, beayov yozdim, beayov gapirdim. Nimaga sizlar hayron bo'lishlaringiz mumkin? Nimaga Alimardon akani hech kim olib ketmayapti? Nimaga bizlar yozsak, masalan, Alimardon shahidlik haqida yozdi, jihod haqida yozdi, mujohidlarni tarafini oldi, dinni tarafini oldi, nimani tarafini oldi, hayron bo'larsizlar. Biroq men sizlarga o'shani sirini aytmoqchiman. Buning siri shundan iboratki, birinchidan g'ariblardan bo'lishni orzu qildik. Chunki biz Abduvali Qorini ma'ruzalarini eshitganmiz. Abduvali Qori domlani ma'ruzalarini eshitib, o'zimizda qanaqadir bir shijoat, qanaqadir bir jo'shqinlik, qanaqadir bir qat'iyat his qilardik. Keyin eng oliy shahidlik qanaqa deb so'ralgan paytda bu eng oliy shahid bu birinchidan Hamza ibn Abdul Muttalib va Jafar ibn Abu Talib deyilgan va keyingisi keyingi oliy shahid degan zolim hukmdorning huzurida haqni gapirib uning qo'lida shahid bo'lgan inson eng oliy shahidlikdir. Balki men shuni istayotgandirman, bilaman, ko'pchiligingiz masalan bu efirimni ko'rib turib qo'rqarsiz. Balki u meni qiziqtirmaydi, meni ko'rishingiz, ko'rmasligingiz yoki like bosishingiz. Bu Facebookda ayovsiz urushish, janjal qilish, to'polon qilish avvalloh mashhurlik emas. Mashhur bo'lish istaganida mani yo'llarim ko'p edi masalan. Yesh, ichish, shayton artist bo'lish yoki bo'lmasam bir men bu yo'lni tanlamadim. Bu yo'lga kurashdan maqsad bu men bu kurashga kirgan o'zim ibrat qilib ko'rsatishim. Chunki istagim shuki bu kurash yo'li bilan orqamda yoshlar ergashishi va ular ham mardlarcha kurashni o'rganishi, ularda ham yuragi azgan shijoat va Allah'u salli.